Jizzaxda homilador ayol sotuvchilar tomonidan kaltaklandi. Assalomu alaykum aziz muxlis. Agarda bizning kanalimizda mehmon bo'lsangiz, bizga obuna bo'lishni unutmang. 19-aprel kuni Jizzax viloyatining Jizzax shahrida erkak va ayol sotuvchi tomonidan ayolni kaltaklangani haqida xabarlar tarqaldi. Mazkur holat yuzasidan ayolni urib, unga shikast yetkazganlarga nisbatan jinoyat ishi ochildi. Bu haqda viloyat ichki ishlar boshqarmasi xabar berdi. Qayd etilishicha, holat joriy yilning 18-mart kuni Jizzax shahrining Mirzo Ulug'bek mahallasida sodir bo'lgan. QS ismli shaxs Sheyne bilan qarz masalasida nizoga kelgan va uni urib tan jarohati yetkazgan. Tayinlangan sud-tibbiy ekspertizasi fuqaroga sog'lig'ini buzilishiga olib kelgan, yengil tan jarohati yetkazganligi tasdiqlangan. Tahririyatga yo'nalgan murojaatda jabrlanuvchi sotib olgan mahsuloti qimmat bo'lgani sababli uni qaytarib berganida janjal kelib chiqqani, biroq sotuvchilarga nisbatan hech qanday chora ko'rilmagani aytildi. Videodan ko'rinib turibdiki, erkak homilador ayolni urib yerga yotqizgan. Savdogar ayol uni shivavra bilan urib, sochidan tortgan. Ichki ishlar boshqarmasi xabariga ko'ra, mazkur holat yuzasidan Jizzax shahrining Ichki ishlar boshqarmasi huzuridagi tergov bo'limi tomonidan ayolni do'pposlaganlarga nisbatan Jinoyat kodeksining 109-moddasi qasddan badanga yengil shikast yetkazish 1-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, hozirda dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda, deyiladi xabarda. Bu xabarni barcha yaqinlarimizga jo'natib qo'yamiz hamda videomiz ostida bir dona like tugmasini bosishni unutmaymiz.